magnalaştı, faydalanıp uçurlardı. Buz uçaklarda güde zor neticeler veripti. Magnalak süt köpeytirişi yönelişi bu içi. Ha canavarlar, hopparas. Magnalak uçurlar geldik. Şimdi böyle anca parçası zor oluyordu bana ağzı. Yani iki tonla ge. Yakın çıkacak, her bitti mi olge? Aşama ol, kaç süt veriyordu hazır? 25'te. 25'te. Başıda yakış süt veriyordu. Cil miktarı böyle taze yakış. Buzağlar diyen buzağlar. Bunun tecrübeden özüm bu yüzü gördüm bunu. Doğru. Yaş avlat buzağçalarını sizlere köşetsek, body force'dan ukol kılınken bunlar gen. Baku yorun alışı elbette doğru buladırken bu ise. Assalamu alaikum Serdar Rus kanalı hürmetli tomoshabinlar. Sizler bilen mi İslam Serdar. Demek bugün biz Andijon viloyati İzboskan tumaniga keldik. Bu yerde hop hozir bo'g'oz mollar, undan tashqari sut sog'ilib turgan mollar magnalashdi, foydalanib mana fermer akalarimizni o'zlaridan jivoy hozir mana veterinar akamizni o'zlari ukollardi. Buzoqchoqlarda foydalanibdilar. Juda zo'r natijalar beribdi. O'shalar haqida mana sizlarga bo'lishamiz. Mana jicha oldin chiqargan edik. Magnalak sut ko'paytirish yo'nalishi bo'yicha va semirtirish bo'yicha body force. Mana shu o'shalarning natijasini qancha muddatda qochyapti, buzoqchoqlarga qancha polojna, buzoqchoqlarga hattoki bunday buzoqchoqqa ham misol uchun qilsangiz bo'lar ekan. Juda zo'r foydasi beribdi. Mana effektini o'zingiz videoning davomida ko'rib, xulosani chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Qani ketdik, videomizni boshlaymiz. Like hech qachon unutmanglar. Kanalimizga mehmonlar albatta podpisatsiya knopkasini bosib qo'yinglar. Video albatta juda zo'r bo'lgan. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'rishingizni so'rab qolaman. Demak, mana hozir kakras doyga edamiz. Hozir sog'ish paytiga yetib kelibmiz. Ha, jonivorlar, hopparas. Mana bu yerda hozir mollarni sog'ish jarayonida. Bu yerda mana idishlari haqiqiy o'ziga. Demak, o'zingiz chiroyli qilib gapirib berasiz. Nima bo'ldi? Nima qildingiz? Realni bo'lsin, shunday hali mana ko'ray turganlarga ham haqiqatdan isboti bilan bo'lsin. Magnalak ukolab keldik. Mollar sut miqdorini ko'tarishga. Sütlere 80% götürdü mollarda. Giyin köp biz mollarda bir de problem ise kaç işte kira bulardı. Şu kollar köle faydalandık. Şimdi böyle anca kaçış zor oluyor yaptı bana ağzı. Yani kaysilerde tecrübe gördünüz ki aldın neçe litre birerdi. Hazır ki peytki ya ki opşige. Kaçça süt birerdi? Magnalak tıkı geninizden ki. Neçme takıldınız magnalakta? Magnalakta 2 metre kaldı. Paftorunuzu bırak kıldınız. Mesela mallarımız 15 tane atrafta süt verirdi. Hazır günü geldi. 15 litreden? 15 litre çıkan edildi. Kalla başı geldi. Hazır günü ben 20 tane atrafta süt alıyor biz mallardan. Demek de hesaplandığında bir yerde misal için değil ki bana 100 tane mal sağlı yaptım hazır. 100 tane mal sağlı yaptırken bize 15 litreden 1,5 tonla buladım şu anda. 1,5 tonla süt sağlı yaptırken bu geldi. Şimdi hazır bana magnal aktı geninizden ki yem veriş cihatı uşu uşa. Bırakın. Yem veriş cihatı bırakın. Bir yerde maynalak tıkılışkenden ki yenge birgen efekti bana şu hazır bana 1,5 tonla süt 2 tonla ge yakın çıkan her bitlem olge bana 20 litreden ortaça doğru ki gelin. Şimdi ayçilerin mümkün. Bunu malda yiyişi bilen başkasını fark kıladı. Şimdi bunun içinde yenge tukkalları yan var doğru mu? Yenge tukkalları yan var. Şuları bilen fark kıladı şimdi. Ortaça bana sezilerli derecede ozlar gen, ozger gen, veriş yarayanı kubbe gen. Şu bilen birgen bana firmeyle kendimizi ozlar gen bana çırağıyla kılıp gapır botu kit yaptılar. Bu yerde çünçeni biri yaptılar. Hozir azbeyli o'zidan bilamiz. Magnalakni asosan nimalarga va qanchalik darajada bunga ta'sir qilishini ular haqida gapirib o'tib ketamiz va qanday mollarga ukollar qilsa bo'ladi. Ular haqida to'liq ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Hashimol qancha sut beryapti hozir? 25 ta. 25 ta. Demak, o'rtacha 20-25 atrofida beryapti ekan-da bitta molla. Magnalakda bitta bularga yoqqan tomoni mollarda bizda qochirish juda qiyinroq bo'lardi bulardan. Tuqqandan keyin shularga hammasiga bir qator uryapmiz, qochish effekti zo'r bo'lyapti. Demak, qaysi paytda mana siz o'zingiz doktorsiz, to'g'rimi? Doktor veterinarsiz. Shu fermaga javobgar shaxssiz, to'g'rimi? Fermer sifatida kerak bo'lsa, lekin fermerdan ham balandda o'rinda turasiz-da veterinar, to'g'rimi? Aslida bunday qaraydigan bo'lsa, demak, javobgar shaxsni o'zlari mana realni kuzatganlar, o'zlari doktorlar, bu yerda ham mollarga o'zlari mana shu har bitta molni aslida sizlarning ishlaringizga qo'yib qolaman. Mol gapirmaydi, zaboni yo'q. Mana shuni ichidagi
kamchiligini bachadonida jicha yallanish qolib ketgan bo'lsa ham, u bir hafta 10 kundan keyin asoratini beradi, to'g'rimi? Xuddi shu narsani men sizga aytmoqchiman hozir. Yigit mol bitta ol tuqqandan keyin, oddiy misol mana bitta mol tuqqandan keyin, boshida yaxshi sut beradi, semizlik bola hisobiga. Tuqqandan keyin 20 kun o'tkazgandan keyin makrofon tab kelib turib, qo'l qilyapmiz. Ham bachadon tuzalyapti, ham mol qochyapti, ham sut miqdori yo'q miqdori ko'payapti. O'zi galishtirlar aslida haligi bo'ladi, injiqroq bo'ladi, qochishga nisbatan. Injiqroq bo'ladi, keyin sutni yog' miqdori sal pastroq bo'lardi. 3.7, 3.8 bo'lardi, adashmasam. Hozir necha foiz beryapti? Hozir foiz ko'tarildi oldinga qaraganda bizda. Oldinga nisbatan? Nisbatan ko'tarildi. Ko'tarildi. Injiq miqdori baland, hozir yaxshi. 4, 2 bor. Shuning atrofida chiqyapti. Demak, bu yerda mana asli bunu haqiqiy pasportida yoki o'zini holatida bu mollarda 3.5, 3.6, 3.7, 3.8 asosan 3.6 dan 3.8 gacha deb yozilgan. Kitobida endi shunday yozilgan. Kimdir misol uchun kunjarani zo'r berib yuboradigan bo'lsa, balki u yog'lilik chiqishi mumkin. Endi bu yerda hozir mana magnolakdan keyingi effekt ular haqida to'liq ma'lumotlarni hozir sizlardan eshitamiz. Demak, bu yerda mana veterinar akam qochishiga. Bu yerda hozir qaysi biri uzoq muddatda qaysi biri tuqqan va hozir qochgan? Hozir bu yerda tanisong yangi tuqqanlar bilan qochganlar bor endi. Yangi tuqqanlar mana 2-chidagi olamiz bo'ladi. Yangi tuqqanlar. Endi hozir qochganlar mana 4-chida turibdi. Mana 4-chidagi qochganlar ha. 4-chida uji qochgan. Necha oy bo'ldi shuni tuqqaniga? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. 90 kunda uji boladan. Magnolakt boshlaganlarga qancha bo'ldi? Uko qilganlar. Oxirgi pastorlisini qilganlarga. Pastorligiga 10 kun bo'ldi. 15 kun bo'ldi. 10-15 kun bo'ldi. 15 kun bo'ldi mana. 10-15 kun atrofida mana uji manolar ham endi sekin уже qochishga kelib qoladi. Xudo xolasa ukollarni olib bo'lgandan keyin bir qator to'liq qilib bo'ldilar-ku hozir hammasiga. Demak, bo'g'ozlarga ham qilyapsizmi? Bo'g'ozlarga qilmaydi. Yo, bo'g'ozlarga hozir qilganim yo'q. Yo'q. Bo'g'ozlarga shart. Faqat asosan sag'in sigirlar bilan yangi tuqqan molman shug'ullanyapman. Keyin buzoqchalarga ham qildik, buzoqchalarni ham ko'ramiz. Buzoqchalarga ham effekt zo'r bo'lyapti. Buzoqchalar o'siyapti, tak yo'g'onlashyapti. Hozir buzoqchalarni ham ko'ramiz. Xo'p, mana natijani hozir buzoqlarga qildik deganlarini ko'rsatamiz. Bular qanaqa edi? Buzoqchalar bular ozg'ina o'tan nimjon edi. Bularda bo'lmaydi deb turib kelingan edi. O'lib qoladi deb turib ashyoga kelgan. O'lib qoladi, bo'lmaydi deb fermani burchaga qilganmiz. Mana mana shular 10 oy ham ich o'tki bo'l ozg'in bo'lgan bo'zak edi. Mana mana shu bo'zak 3 marta qildik. Mana hozir bo'zak ancha katta bo'lib o'z holiga keldi. O'z holatiga yetib keldi. Mana ularga ham hammasiga qilingan. Ular hammasi eng ozg'in nimjon bo'lmaydigan ular xolo degan. Mana bu uni mana endi sal tiklanyapti. U buzoqchamiz mana yaqinda qo'shildi mana. Ozg'in nimjon deb o'pka kasal deyilgan edi. Lekin bunga ham pastdan magnolak urildi. Foydasi effekti zo'r. Effekti zo'r. Demak, buzoqlarga ham anchagina yaxshi qilib berar ekanda. Buzoqlarga ham zo'r. Buni tajribadan o'zim o'tkazib ko'rdim buni. Doktor sifatida tavsiya eta olasiz. Necha kilogramda? Oshnaqangi buzoqchalarga? Buzoqchalarga kichkintoylariga 3 grammdan, mana kattasiga 5 grammdan. Katta qorasiga 5 grammdan. Katta qorasiga 5 grammdan. Necha oylik buzoqchalar bular? Bular hozir 4 oydan 6 oygacha bo'lgan buzoqchalar. 6 oygacha bo'lgan mana galishtindi bolachalari. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz hozir Andijon tumani, Andijon viloyati Izboskan tumaniga keldik. Istiqbol chorvasi. Ya'ni bular Nestle kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlashadi. O'shalarni mana yetilib kelayotgan yosh avlod buzoqchalarini sizlarga ko'rsatsak, bular buzoqchalarimiz muqob bo'lganligi sababli Body Force dan ukol qilingan bularga. O'sha 25 kilo trik vaznga 1 gramdan hisoblab qilingan. Effektlari yaxshi chunki buzoqlarning immuniteti ancha tushgan edi. Antibiotik qabul qilingan chunki ich o'tgan boshida sutni ko'p yemib qo'yib, boshqa bir xatoliklarni tufayli hozir antibiotiklar shamollash dan davolagandan so'ng bir bu yerda buzoqlarimizga body force qilingan. Xudo xohlasa effekti yaxshi bo'lib, natijalari fermer akamiz o'zi rahmatlar aytgandan bilsak bo'ladi.
Men o'zimga ham mana hozir narigi o'limsangi buzoqchilarda ham juda zo'r effekt berdi deyshyapti. Ularni qo'llash yo'llarini aytib o'tib ketsangiz, bu yerda qanday qo'llanadi? Magnalakti yoki Bodyforce'ni qancha miqdorda, necha kilogrammga положено? Xo'p, savol uchun rahmat Sardor aka. Hozir bu yerda o'rinli savol berdingiz. Kommentariyalarda ham o'qib qolyapmizki, odamlarimiz effekt bermadi yoki biz kutgan natijani bermadi. Yana qaytarib o'tamiz, iltimos. Kiloga 1 gramini 25 kilo 30 kilo trik vazniga hisoblab qilinglar va 14 kundan keyin paftori. 14 kundan keyin paftor qilinishi shart. 3-chi paftori o'zingizni xohishingizga qarab 14 kun yoki 20 kun yoki 1 oydan keyin xohishingizga qarab yana paftor qilib keta olasiz. Shunga e'tibor berishingizga qaratamiz va albatta hech kim buni inkor qila olmaydi. Ratsion o'sha boquvni to'g'ri olib olishingizni talab qilamiz. Iltimos. Boku yo'nalishi albatta to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, bu yerda bu ukolda gormon masligi, shuning uchun mana yosh buzoqlarda ham foydalanishganligi va mana o'limsangi bo'lib turgan buzoqlarda ham yaxshi effekt berganligini hisobiga Magnavac hamda Bodyforce'lardan o'zlariga ham yosh buzoqlarga mana gormon yoki boshqa bo'lmaganligi hisobiga foydalanishgan. Mana boshimdan o'tkazib ko'rdim deyishdi va mana shu buzoqchalarda holati anchagina o'ziga kelib, mana tiklanib yugurib yuribdi. Men shu joyda o'zim ko'zim bilan ko'rganligim uchun guvohi bo'lyapman va xudo xolasa bular haqida yana Magnalakti ham agar aligi bo'lsa, yangi fermer xo'jaliklar chiqadigan bo'lsa, albatta tuqqani necha litrgacha yozib turib, sog'inda va qochadiganlariga ukollarni qilib, natijalarini albatta qo'yib o'tib ketamiz. Nasib bo'lsa inshaalloh.